Paytaxtımızda Beşiktaş Buz Olimpiadasının ikinci mavsumu doyarasında sportning voleybol turu boyunca Respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Unda 14 ta hududdan saralangan jamoalar İçki İşler Vaziri Kubogini qo'lga kiritish uchun o'zaro bahs olib borishdi. Hozir shu haqda. Respublika bosqichida umumiy hisobda e'tibor bering 1512 nafar yoshlar hududiy g'olib jamoalar bo'lib yetib kelishdi. Musobaqa 16-21 va 22-26 yosh toifasida yigitlar va qizlar o'rtasida alohida A, B va C ligalarga bo'lib o'tkazildi. O'yin yuqori tempo ritmida davom etyapti va buni muxlislarning olqishlaridan ham bilish qiyin emas. Ayni paytda Farg'ona va Qashqadaryo viloyatlari o'rtasida murosasiz kurash ketayotgan bo'lsa, natijalarga ko'ra Jizzax viloyati 3-chi o'rinni egallagan. Mana shu o'yindan so'ng esa 1-chi va 2-chi o'rin g'oliblari aniqlanadi. Bir necha daqiqalardan so'ng buni kuzatib boramiz. Jami 16-21 yoshdagilar bo'lgan o'rtasida 14 ta jamoa, 22-26 yoshdagi yoshlar o'rtasida 24 ta o'g'il bolalar jamoalari ishtirok etdi. Final bosqichi o'tkazilyapti hozirgi. Mana shu musobaqada g'olib bo'lgan jamoaning mahallasiga yoshlar siyosati sport vazirligi tomonidan voleybol maydonchasi qurib beriladi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan shu mahalla yettiligiga 25 million miqdorda pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Qiziqarli va murosasiz kechgan o'yinda Qashqadaryo viloyatidan kelgan jamoa 2-chi, Farg'ona viloyatidan kelgan jamoa esa faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 2-chi o'rin g'oliblariga 15 million so'm pul mukofoti va medallar, hamda 1-chi o'rin g'olib jamoasiga 25 million so'm pul mukofoti hamda jamoadagi har bir o'yinchiga medal va televizor sovg'a qilindi. Nozimjon Teshayev, Rahmatilla Olmasov, Sevinch Akmalov va Hudud informatsion dasturi uchun.